Yevropaning eng kuchli jamoasi ishtirok etuvchi liga. Paris Saint-Germainga raqobat qiluvchi klublarga oson. Yarim kechasi soat 12. Yana ham anig'i, bu raqobat Kino ko'rib o'tiribman. Lyon Bu ahmoqlarni qilayotgan ishini qara. Yarim kechasi 12da reklamaga bola bu. Bu ahvolni qara. Ey, reklama qo'ygan, bu reklamang boshingga yesin. Zamonaviy bank xizmatlaridan bemalol foydalaning. Kimga qiziq yarim kechasi bu? Translyatsiyaning rasmiy homiysi. Translyatsiya rasmiy homiysi. Uztelecom. Uni qara endi. Yarim kechasi 12da ya. Keyif bor ey.